Chuqur nafas foydasini bobom hikoya qilgandi. Shu uning ma'nosi manga kifoya qilgandi. Shu zaminda o'tgan qaysi zamonda shoh va tabib yashab davr surgandi. Shoh pahlavon, zabardast, qahri qattiq bo'lgandi. Bir kun vaqti chog', ko'ngli huzur, ov baroridan kelgandi. Tana yayrab, qoni qaynab, nafas issiq, yurak shitob urardi. Muzdakkina ayronmi, qimiz ko'ngli tusab qolgandi. Keltirdilar. Bir supqorib, to'xtamasdan qulqullatib yutardi. Biroz etib et uvishdi, bel qotdi. Oyoq yurib bilmadi. Saroygacha yetib yetmay otdan yiqilib tushdi. Og'riq shitob to'shagiga mixlangandi, bunisi o'tib tushdi. Hamma hayron, shoh darg'azab, dard kuchaygandan zahri toshib borardi. Chaqirilgan ne-ne tabib topolmadi ilojini, boshi tandan ketardi. O'sha tabib qari, dono, ko'pni ko'rgan navbatini kutardi. Keldi navbat. Kela-kela rejasini pishitdi. Shipshitdi u hammaga. Ikkita otni egarlanglar, tayyorlanglar hovliga. So'ng ketinglar, ko'rinmanglar, yem bo'lmanglar hamlaga. Va saroyga kirib keldi. Turib eshik oldida shohga dedi: "Tuzalasiz. Hamma ketsin. Saroy, hovli, hatto ko'cha daradan. Chaqirsam ham, baqirsam ham kela ko'rma, o'lasan. Qaysing buzsang qarorimni, bor yo'g'ingdan to'zasan", deya farmon bering. Hatto hech zog', bola chaqa, xotinlar ham turmasin. Rozi bo'ldi. Dard jonidan o'tgan poshsha hatto uylab ko'rmadi. Hamma ketgach, tabib kulib, qo'lini belga tirab, mo'ylovini burab, shohni mayna qila boshladi. Ha, ko'rnamak, patak soqqol, o'zing shoqol, battar bo'gin. Bu ham kamdir. Senday zulm egasiga. Xalq qarg'adi. Nohaqliging oyog'ingdan oldi-ku. Shohliging ham, ustunliging, yiqqan boylik, tuqqanlaring ardonadan qoldi-ku. Yotavergin, kimga kerak? Senday nokas, boshga balo, oshga pashsha bo'lib qolding. Tomoshabob itbaliqqa xush poshsha bo'lib qolding, deya tabib chiqib ketdi. Mindi otga, dara tomon yelib ketdi. G'azablangan, ko'karib qolgan shohni ko'ring. Og'zi ochiq katta g'orday, burun kerik teshiklari satta dorday. Nafas olar chuqur-chuqur, o'pka, qorin, kindik to'lib yorilgudek qovoqlari. Et qizigan, terlar chak-chak, bug'lar durdek hovurlari. Baqirdi, chaqirdi, hech kim yo'q. Yumaladi, o'rmaladi, emakladi. Ushlab devor nafas olar hamon chuqur-chuqur. Go'yo yetdi nafaslari oyoqqacha. Ko'rib qoldi bir tayoqni, ushlab turdi. Yetib oldi to otgacha. Hansiray, hansiray minib oldi. Sekin-sekin yo'lga soldi, tezlatdi. Uchdi saman, qah-qah urib ketayotgan tabib tomon. Ot yugurdi, yel yuzini siladi. Tabib hamon kulardi va ko'rinmay ketdi. Ot hamon chopmoqda. Bel tiklandi, oyoq ishladi, aql ishga tushdi. Shoh saroyga qaytdi va aytdi: "Sovuq suv ichma, tin ol, nafas ol chuqur-chuqur, sovutgach otingni, etingni, sabrni tut. Nafasingni to'g'rila, rostla. Nafsingni to'g'rilab tiy. Har tong dam-badam chuqur-chuqur nafas ol. Umringga kifoya. Har tong chuqur nafas olishdan boshlang ishingizni. Salomat bo'ling."